O'tkir Hoshimov. Dunyoning ishlari. Qissa. Mutolaa. Toshkent, 2024-yil. 20-asr o'zbek adabiyotida o'z o'rni va uslubiga ega bo'lgan adib, O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov aytish mumkinki, 21-asr o'quvchisining ham sevimli adibi bo'lib qoladi. Jonli va hayotiy tasvirlar, sof o'zbekona yondashuv va xarakter, qahramonlar o'rtasidagi suhbatlar mutolaasi o'quvchini o'z ta'siriga oladi. Nafaqat millat, balki chin insoniylik tarannumi yozuvchi asarlarida yetakchilik qilishi kitobxon uchun tarbiyaviy va hayotiy saboq bo'ladi. Xoh jiddiy, xoh hajviy bo'lsin, O'tkir Hoshimov asarlarida hayot qaynaydi. Unda har birimiz o'zimizni, oilamizni, do'stu yorimizni, hatto hech kimga o'xshamagan onamizni ko'ramiz. Bir inson umrini qamragan roman bo'lsin, qator novellalardan iborat qissa yoki hikoya bo'lsin, janridan qat'iy nazar, O'tkir Hoshimov asarlarida dunyoning ishlari mujassam. Mutolaa har qanday o'quvchi uchun katta hayotiy xulosa berishiga ishonamiz. Bu qissa katta-kichik novellalardan iborat. Biroq ularning barchasida men uchun eng aziz odam onam siymosi bor. Bundagi odamlarning hammasini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Faqat ba'zilarining ismi o'zgardi xolos. Bu odamlarning qismati ham qaysidir jihati bilan onamga bog'langan. Dunyodagi hamma onalar farzandiga munosabat bobida bir-biriga juda o'xshaydi. Bas, shunday ekan, bu asar sizlarga bag'ishlanadi, aziz onajonlar. Ehtimol sizda ham shunday hollar bo'lgandir. Tun yarmidan oqqanda birdan uyg'onib ketasiz. Shiftga tikilib yotaverasiz. Avvaliga chiqqillab turgan soat ham bora-bora tinib qolganday bo'ladi. Uy jimjit, deraza jimjit, qorong'u osmon jimjit. Hatto shamol ham qilt etmaydi. Shu qadar og'ir sukunat cho'kadiki, quloqlaringiz shang'illab ketadi. Zildek yuk ustingizga yopirilib, vujudingizni yerga mixlab tashlaydi. Tanho, ojiz bir narsaga aylanib qolasiz. Go'yo butun dunyo bir taraf u siz o'zingiz bir taraf. Shunday paytda mening ko'z o'ngimda to'satdan onam paydo bo'ladi. Qorong'u xonaning bir burchidan chiqib keladi-da, ma'yus jilmaygan ko'yi boshim ustiga egiladi. Yillar zahmatidan dag'al tortgan barmoqlar bilan peshonamni silaganday bo'ladi. O'pkam to'lib, o'zimni tuta olmayman. Birdan tush kabi uzuq yuluq xotiralar yopiriladi. Yuragim gursillagancha o'rnimdan turib ketaman. Oq, oydin kechalar. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Hovlimizda bir tup bodom bo'lardi. Erta bahorda qiyg'oz gullardi-yu, hech meva tugmasdi. Onam bodom yolg'iz bo'lgani uchun meva qilmaydi deb tushuntirardi. Shu bodom tagida supa bor edi. Kun botishi bilan onam hovliga kuloblatib suv separ. Kun bo'yi oftobda qizigan yer hidi supa oldidagi rayhonlar isiga qo'shilib, ajib bir tarovat taratar. Atrof jimjit bo'lib qolardi. Keyin yirik yulduzlar bilan to'lgan osmonga tillaqoshdek ingichka oy suzib chiqardi. Oyim oyga tikilib turib ohista pichirlardi. Oy momaxon xulla, qanotlari tilla. Subhon Alloh sizga, umr bersin bizga. Shunday deb boshimni silardi. Oy momo esa bu sehrli qo'shiqni yana bir eshitgisi kelgandek muallaq to'xtab qolar. Yulduzlar o'ychan ko'zlarini tikib muloyim boqib turishar. Onam ertak aytardi. Toshlar orasiga kirib g'oyib bo'lgan baxtsiz qizcha yig'lab qo'shiq aytardi. Ochil, ochil oq toshlara, men onamni ko'rayina, diydoriga to'yayina. Men osmondan yulduzimni tanladim. Qarang oyi, 7 og'ayni orasidagi eng yorug' yulduz meniki. Mayli o'g'lim, o'sha yulduz seniki. Anavi 4-chisi meniki. Nega oyi? 4-chisi eng kichkina yulduz-ku. Shuning uchun ham meniki. 4-yulduz
yetimcha yulduz. Ko'rdingmi? Yaxshi o'smay qolgan. Yetimlarga rahm qilish kerak. Yulduzlar sirli ko'z qisishar. Tilla qoshdek ingichka oy sirli mo'ralar. Shabada sirli shivirlar. Sadarayxon bilan tuproq sirli hid taratar. Osmon ham, yer ham sirlarga to'la edi. Goho osmonda birdan yulduz uchib qolardi. Hozirgina yonib turgan yulduz to'satdan lop etardi-yu, ingichka nurli iz qoldirib g'oyib bo'lardi. Onam cho'chib tushardi. Essiz, bir bechoraning joni uzildi-ya. Yuragim shuv etib, onamning pinjiga kirardim. Ishqilib boshqa yulduz uchmasin. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi. Bilmadim. Ehtimol o'sha oq, oydin kechalarda onam ilk bor qo'limga qalam tutqazgandir. Yulduz to'la osmonga tikilaman. Ehtimol osmondagi eng yorqin yulduzlar onalarning jonidir. Ehtimol onalarning so'ngan yulduzlari birlashib quyoshga aylangandir. Oftobni ona deyishlari ehtimol shundandir.